2020 yil 14 iyun kuni Vobkent tumani Mayman qishlog'ida yashovchi fuqaro o'g'lining yashash xonadoni Qorovul bozor tumani Tinchlik mahallasi Alpomish ko'chasi 14 uyga mehmon bo'lib kelgan. Kechki vaqt o'g'lining uyida farzandlari va tanishlari bilan birga ovqatlanib, spirtli ichimlik iste'mol qilishgan. 23:30 larda spirtli ichimlik ta'siridan mast holga kelgan 3 nafar shaxs Lacetti rusumli 80K 580L A davlat raqam belgili avtomashinani mast holda boshqarib, uy yaqinidan o'tgan yo'lda shovqin solib, aholining tinchini buzgan. Mazkur hududda jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tungi xizmatga jalb qilingan Qorovul bozor tumani ichki ishlar bo'limi, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi, profilaktika inspektori leytenant Qo'ldosh Ahmedov va tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi katta inspektori mayor Muxlis Kenjayev kelib, uning shovqin qilmasligini, mast holda avtomashina boshqarish mumkin emasligini aytib, mastlik holatini aniqlash maqsadida tekshiruvdan o'tkazish uchun tibbiyot muassasasiga olib ketmoqchi bo'lishganida ular qarshilik ko'rsatishgan. Shu vaqt voqea sodir bo'lgan joyga gumonlanuvchi spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda kelib, janjalga aralashgan. Ichki ishlar bo'limi xodimi mast holdagi fuqaroni vaziyatga aralashmasligi haqida bir necha bora ogohlantirgan. Qayta-qayta ogohlantirilishiga qaramay, ushbu shaxs uyga qaytib, oshxona pichog'ini olib kelgan va xizmat vazifasini bajarayotgan profilaktika inspektori leytenant Ahmedov Qo'ldosh Nabiyevichning qorin bo'shlig'i sohasiga bir marta qo'lidagi pichoq bilan qasddan urib, unga og'ir tan jarohati yetkazgan. Profilaktika inspektori zudlik bilan shifoxonaga olib borilgan. Ahmedov Qo'ldosh Nabiyevichni IIB xodimlari tomonidan haqiqatdan bizga olib kelishdi. Biz uni ko'rganimizda bemorda qorinning oldingi devorida o'tkir tig'li jism bilan jarohat yetkazilganligi ko'rildi. Bemorning ahvoli o'ta og'ir ahvolda edi. Hushi o'sha saparozni holatda edi. Xo'sh, zudlik bilan unga xirurg ko'rib o'tkazildi va jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi tavsiya etildi. Xo'sh, bemorda xirurglar tomonidan olib borilgan jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Hozirda bemorning ahvoli qoniqarli ahvolda, statsionarda intensiv terapiya davolarini olmoqda. Tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash maqsadida xizmat qilayotgan xodimga pichoq urish. Bu vaziyatni qanday baholash mumkin? Qo'ldosh Ahmedovning oilasi, onasi bu xabarni eshitganda qay ahvolga tushganini tasavvur qilib ko'ring. Oq yuvib, oq tarab xalq xizmati uchun voyaga yetkazgan jondan aziz farzandi navqiron yoshida jarohat olib shifoxonada yotibdi. Ana shunday jasorat ko'rsatgan ekan, men xursandman. Tarbiya berganimga hammasiga roziman. O'g'lim 6 yildan beri ichki ishlarda ishlaydi. Qo'ldosh o'g'lim har ertalab men joyimda yotgan bo'laman, uyimda eshigi ochib, onaman ketdim deydi. Har ertalab shuna, onaman ketdim deydi. Ishga ketaman deydi. Bacham sog'mi? Yaxshi bo'ribdi. Doim men senga oq yo'l tilayman. Xudodan baxt, taxt, oq yo'l tilayman. Obro'y tilayman deb har ertadan xudoni oldida qarzimni uzib duo qilaydim o'g'limi. Bir urushi istayotib shunday bo'libdi. Bichoqlabdilar bachamni. Mandan hammalari yoshirib eshitib olib bordilar yoniga. Ko'rib xudodan o'shanda ham o'g'lim umr bersin, faqatgina umr ber o'g'lim, men umr ber deb xudodan tilam. Doim og'zimda duom, bachalarim. Har kun ishga ketgan paytlari ha, bachalar uxlab yotgan bo'ladi. Kutamiz kelishlarini. Sog' salomat eshikdan kirib kelishlarini kutamiz. Endi bu hayot sinovimi biz uchun. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bachalarim bu yerda o'qisinlar. Bunaqa o'qish holatlari bo'lmasin endi. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan gumonlanuvchiga nisbatan jinoyat kodeksining 104-chi moddasi, 2-chi qismi B bandi va 219-chi moddasi, 2-chi qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyat protsessual kodeksining 221-chi moddasi tartibida ushlangan. Pivo ichib keldim. Bera kelib, qitigina spirtli yana qo'shib ichiman aroq. Mehmonlarni uzataman deb chiqdik. Mehmonlarni
Bacalarım ya uzatınla hay dedim. Hay dedi. Sonra ciyanım ne maşınla? İçken sandı bana için rol götürüp hayda kitap sandı. Uçaske oy kodumları onu yapıptılar. Şokun kılıp ötürgen eken, şokun kımanla dedim. Uyge kırım bana kayıp bana. Piçoğu da oğlum ben sumkadanı. Şundan keyin cahil üstüge piçoğu sıkım ben. Kılgen işlerim ne yapsız demen. Halovat qanchalik qadrli va qanchalik omonat. Bugun el halovati yo'lida xizmatga otlangan yigitning xonadonida halovat yo'qolgan. Oila tirgagi og'ir ahvolda. Ishonchimiz shu xalq mehri, oilasi umidi leytenant Qo'ldosh Ahmedovni yana oyoqqa turishiga ko'maklashadi.